hammani ko'z o'ngida kelinlik ziynati bo'lgan salomlarni qisqagina lo'ndagina qilib e'tiboringizga havola etishimiz uchun tayyor turibdilar. Chunki kuyov bolamizni xonadonlarida bo'ladigan kelin salomda 100% hammamiz ishtirok eta olmaymiz. Shuni inobatga olgan holatda qisqagina salomni hozir hammangizga ko'rsatamiz. Chunki bu xonadondan xudo xola to'g'rimi, shu paytgacha hali hech kim norizo bo'lib ketmagan. Agar onajonlarimiz, kelin poshshamiz, mehmonlarimiz tayyor bo'lsa, salomni she'r bilan emas, gap bilan emas, qo'shiq qilib aytamiz. Ilhom berib turinglar. Qani qarsiylar eshitilmayapti. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suygan. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suygan. Qabul qiling qaynonasi sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Endi qaynonaga bir emas, ikkita salom aytishimiz kerak. Qaynonajon, qaynona, keliniz bo'lsin parvona. Qaynonajon, qaynona, keliniz bo'lsin parvona. Qabul qiling oyijonisi, mehribonisi sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Ana endi qisqadan onajonimizga navbatdagi salomlarimiz yoqimli bo'ladi xudo xola. Qabul qilib oling. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ldirgan. Bilmaganni bildirgan, hamma ishni to'ldirgan. Qabul qiling onajonisi sizga salom yor yor. Qayta salom yor yor. Endi shuncha mehmonlarimiz telefonlarni ko'tarib olishib turishdi. Shular ham bebahra qolishmasin salomlardan. Kelin poshsha, bitta salom o'ngga, bitta salom chapga. Eshik qoqib kelganlar, to'y muborak deganlar. Eshik qoqib kelganlar, to'y muborak deganlar. Eshik oling mehmonjonlar, sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Endi bu tomonga o'girilamiz. So'zlarida bollari, yuzlarida xonlari. Qabul qiling opajonlari, kenayjonlari, xolajonlari, ammajonlari, buvijonlari, sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Ana endi ayollarimizdan quturdigan bitta chehrali kuyovimiz turibdilar. Kuyov bola bu kuni hammadan ko'ra orziqib kutganlar. Shuna bir-biringlarga o'girilib olinglar. Tayyor bo'lsangiz kelin poshsha. Boshlaymiz. Kasbim shumlar yarashgan, ahvoringizga shukur. Kasbim shumlar yarashgan, ko'chada qizlar qarashgan, kiyimlari yarashgan, to'yda qizlar hozirab talashgan. Shuncha qizga qaramasdan Robbiya hamni tanlagan. Kuyov bolaga ko'p salom, salom salom, kelin salom. Kuyov bolamizga yoqimli salomlar. Va yoqimligina qolsin kulib yordilar-ya. Yoqimli lahzalar muborak kuyov bola. Endi salom tamom. Salomni tekinga aytish yo'q. Qolganini kelin poshshamizni uylariga, yangi uylariga borganda sovg'a salomlar bilan qabul qilib olasizlar. Endi guldastalarni bering kuyovjolar.